Amerika haqida bitta mif bor, bilsanglar, juda ham bir xavfli mamlakat, kriminal bosib yotibdi, ko'chada bitta ovqat uchun ham seni o'ldiradi va hokazo degan gaplar bor, akalar. Trakka chiqib ketganimga bir oy bo'ldi, narsalar zakaz qilib yurdim. Eshik hech qachon qulflanmaydi, xohlagan odam kirib chiqadi. Bu yoqda qo'ni qo'shnilar, mana bu narsalar hammasi meniki, akalar. Mana kelgan zakazlar, qaranglar. Hech kim hech narsani tegani yo'q. Bo'lib ham bu yerda arzon narsalar yo'q, akalar. Hozir men sizlarga распаковка qilib ko'rsataman, ichida nimalar borligini, nimani zakaz qilganimni, toychog'imni qaranglar turishini, aynan har doim ko'rsam ko'zim quvonadi. Amerikada yashash juda ham mazza, akalar. Ishlasanglar bo'ldi, pulinglar hamma yoqqa yetib, ortib ham qoladi. Kelishinglarga eshiginglar tagida bunaqa paket turadi. U paketni ochib sizlarga ko'rsataman nimaligini, mana. Mana qaranglar. Voy. Meni kechiringlar, ovqatni qo'pol muomala qildi ovqatga. U do'zaxi, u bizdan emas. Xo'p. Mana qaranglar. Ko'ryapsizlarmi? Kelishimga meni kutib olishadi mana shunaqa qilib. Lag'monlar bilan bunaqa. Aynan ketdi. Juda ham yaxshi ko'raman menchi tug'ilgan makonimni, Amerikani.